yupqa shaffof muhitdagi interferensiya hodisasini o'rganishni davom ettiramiz endi bu darsimizda e, bizning e'tibor beradigan narsamiz mana bu tenglikning o'ng tarafidagi lyambidalar bo'ladi bu yerda aytilgan narsa quyidagicha edi e, yo'llar farqi ikkitaga teng ya'ni mana bu to'lqin bilan birinchi qaytgan to'lqin va ikkinchi qaytgan to'lqin ularning yo'llarining farqi mana lyambidalar orqali ifodalangan endi bu yerda lyambidalarning o'rniga nimani qo'yamiz qaysi to'lqin uzunligini qo'yishimiz kerak misol uchun tasavvur qiling bizda mana havo yoki birorta a b deb ifodalab qo'ysak ham bo'ladi muhitlarni keling mayli havoligicha qolaversin shu şu yerda shunda lyambudaning o'rniga mana bu yerda mana bu yerdagi yoki mana bu lyambudaning o'rniga nimani yozishimiz kerak biz to'lqinning to'lqinning muhitdagi uzunligini yozishimiz kerak muhitdagi uzunligi adashtirib yubormang to'lqinning havodagi yoki vakuumdagi tezligini emas ya'ni mana bu yerda hozir deylik yorug'lik manbaidan masalan quyoshdan desak quyoshdan kelayotgan nurning to'lqin uzunligi bo'ladi uning to'lqin uzunligini biz quyidagi formula bo'yicha hisoblashimiz mumkin ya'ni qanday misol uchun lambda nol nol deb yozaman bu vakuumdagi yoki havodagi tarqalish tezligi ya'ni asl to'lqin uzunlik ham deyiladi biz uni hisoblash uchun yorug'lik tezligini mana shu muhitda ya'ni havoda yoki vakuumda tarqalish chastotasiga bo'lishimiz kerak bo'ladi mana f nol haqiqiy chastotasi bu va shu yerda aytib o'tish kerakki juda ham muhim narsa yorug'lik to'lqinlari aslida mexanik to'lqinlarda ham shunday xususan yorug'lik to'lqinlarida elektromagnit to'lqinlarda to'lqin bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tganida uning to'lqin uzunligi o'zgaradi deylik mana bu moyga o'tdi moyni biz birorta muhit deb hisoblasak mana shuni shu bizda hozir muhit qandaydir shaffof muhit shu lyambida mana m deb yozib qo'yaman muhitdagi mayli muhit bo'la qolsin to'liq yozay muhitdagi to'lqin uzunligini yozishimiz kerak ya'ni mana bularning o'rniga aslida havodagi yoki vakuumdagi emas balki to'lqinning muhitdagi to'lqin uzunligini yozishimiz kerak bo'ladi xususan vakuumdan yoki havodan biror muhitga to'lqin o'tganida uning shu muhitdagi tarqalish tezligi ham kamayadi to'lqin uzunligi ham kamayadi o'zgarmaydigan narsa bu yerda faqatgina chastota hisoblanadi mana f nol bunday yozamiz f nol taqsim yo'q f nol teng f muhit deymiz ya'ni elektromagnit to'lqinlarning xususan mana yorug'lik to'lqinlarining vakuumdagi chastotasi ham muhitdagi chastotasi ham bir biriga teng bir xil bo'ladi chastota bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tgani bilan o'zgarmaydi o'zgaradigan narsa bu yerda tezlik va to'lqin uzunlik hisoblanadi to'lqinning formulasini bir eslaymiz tezlik ya'ni to'lqinning muhitda tarqalish tezligi bu to'lqin uzunlikning chastotaga ko'paytmasi edi ya'ni mana bu formulani soddaroq boshlang'ich ko'rinishini yozdim chastota o'zgarmasa demak tezlikning o'zgarishi to'lqin uzunlikning ham o'zgarishiga sabab bo'lar ekan ya'ni tezlik kamayadi shuning hisobiga to'lqin uzunlik ham kamayadi lekin chastota o'zgarmasdan qolaveradi mana bu tenglikni quyidagicha yozishimiz ham mumkin chastotani topish uchun tezlikni to'lqin uzunlikka ke, bo'lishimiz kerak bundan to'lqinning vakuumda tarqalish tezligi ya'ni s hozir elektromagnit to'lqinlar ya'ni yorug'lik to'lqinlari vakuumda s tezlik bilan konstanta tezlik bilan tarqaladi shuni lyambada nolga bo'lamiz ya'ni to'lqinning vakuumdagi to'lqin uzunligiga bo'lamiz shu teng bo'ladi endi to'lqin muhitga o'tdi va u muhitda biror tezlikda tarqaladi ya'ni mana bunday yozib qo'yishim mumkin v keling qora rang bilan yozamiz v muhit to'lqin muhitda ya'ni moyda v tezlik bilan tarqaladi va uning to'lqin uzunligi lyambida muhitga teng demak bunda yozamiz v muhit taqsim lyambda chaproqqa lyambida muhit deb yozamiz mana shu tenglik ham o'rinli bo'ladi mana shundan endi ya'ni shu tenglikdan foydalanib yana bir tenglikni hosil qilishimiz mumkin to'lqinning muhitdagi to'lqin uzunligi ya'ni lambda muhit teng ekan bu yerda v muhit taqsim s yorug'likning vakuumda tarqalish tezligi ko'paytirilgan lyambda nolga endi bu yerda yana bir narsa borki biz hozir tezliklar va to'lqin uzunliklar bilan ifodalashga harakat qildik mana bu to'lqin uzunligining muhitdagi qiymatini biz avvalgi darsning boshida ham aytib o'tdik shu narsani biroz keyinroq to'xtalamiz hozir to'xtalmaymiz deb shu uh, fizik kattalikning son qiymatlarini biz muhitlarning sindirish ko'rsatkichlari orqali ham hisoblashimiz mumkin bo'ladi bu yerda qanday qilib mana bu moyning sindirish ko'rsatkichi ya'ni muhitning sindirish ko'rsatkichi optik zichligi deyiladi de. moy uchun yoki muhit uchun olsak ixtiyoriy muhit uchun mana n u n harfi bilan belgilanadi muhit havoning yoki vakuumning optik zichligi yoki sindirish ko'rsatkichi birga teng boshqa shaffof muhitlarning sindirish ko'rsatkichi birdan katta bo'ladi ana shundan biz bu formulani mana bunday ko'rinishda yozishimiz mumkin elektromagnit to'lqinning muhitdagi to'lqin uzunligini topish uchun uning vakuumdagi to'lqin uzunligini ya'ni mana bu lambda 0 ni bo'lishimiz kerak o'sha muhitning sindirish ko'rsatkichiga agar vakuumdan muhitga o'tgan bo'lsa yoki havodan muhitga o'tgan bo'lsa mana shu formula bizga ancha qulayroq muhitdagi tezliklari uh, yorug'lik tezligi orqali ham ifodalash mumkin yoki agar biz to'lqinning vakuumdagi to'lqin uzunligini bilsak muhitning sindirish ko'rsatkichiga bo'lish orqali biz shu to'lqinning muhitdagi uzunligini hisoblashimiz mumkin bo'ladi deylik mana bu a muhit bo'lsin ya'ni albatta havo yoki vakuum bo'lishi shart emas mana bu b muhit bo'lsin hamda o'sha to'lqin ya'ni elektromagnit to'lqin a muhitda mana bunday yozamiz tasavvurga osonroq bo'lishi uchun va tezlik bilan tarqaladi b muhitda esa v b tezlik bilan tarqaladi endi interferensiyaning formulasini yozsak maksimum va minimumlar sharti uchun u qanday edi 2t, ya'ni bu yerda t nima t bu mana shu shaffof muhitning yupqa shaffof muhitning qalinligi yoki uzunligi edi 2t teng bo'ladi agar maksimumlar sharti uchun yozadigan bo'lsak m ko'paytirilgan deymiz endi lyambadani yozishimiz kerak edi a muhitdagi to'lqin uzunligi agar lambda a ga teng bo'ladigan bo'lsa ya'ni mana shu birinchi muhitdagi to'lqin uzunlikni biz bilsak buni quyidagicha yozamiz mana bunday ko'paytuvchi orqali bundan avvalgi sahifada ham yozdik buni to'lqinning b, -b muhitda tarqalish tezligini to'lqinning a muhitda tarqalish tezligiga bo'lsak sindirish ko'rsatkichlarining teskari nisbati nis kelib chiqadi hozir yozamiz uni ko'paytirilgan mana lambda A ga yoki biz buni yana quyidagicha yozishimiz mumkin m ko'paytirilgan endi sindirish ko'rsatkichlarida teskari nisbat bo'ladi agar biz bilsakki a muhitning sindirish ko'rsatkichi n a ga teng bo'lsa b muhitning sindirish ko'rsatkichi n b ga teng bo'lsa endi mana bu yerda tezliklarga teskari nisbatda bo'ladi u n a taqsim n b ko'paytirilgan lyambada a bu formula qachonki yorug'lik nuri ya'ni elektromagnit to'lqin a muhitdan b muhitga o'tgan holat uchun va bu interferensiyaning maksimumlik sharti bo'ladi ya'ni to'lqinlar bir birini kuchaytiradi 2 marta qaytgan to'lqinlar endi minimumlik sharti uchun quyidagicha yozamiz ikkita teng bo'ladi yarimtalik to'lqin uzunliklari deb aytgan edik biz uni m plyus bir taqsim ikki bilan ifodalaymiz xuddi shu ko'paytuvchilar qolgan qismida v v a ko'paytirilgan lyambda a ya'ni to'lqinning a muhitdagi birinchi ilk kelayotgan muhitdagi to'lqin uzunligi biz avvalgi sahifada buni lyambida nol ham dedik ya'ni vakuumdagi to'lqin uzunligi dedik albatta vakuum bo'lishi shart emas shuning uchun a b deb ifodalaganimiz ma'qulroq va bu ham teng bo'ladi m plyus bir taqsim ikki ko'paytirilgan endi sindirish ko'rsatkichlari yoki optik zichliklar orqali yozadigan bo'lsak n a taqsim n b deb yozamiz va ko'paytirilgan lambda a bu bizda minimumlik sharti qachonki agar biz muhitlarning sindirish ko'rsatkichlarini yoki yorug'lik to'lqinlarining muhitlarda tarqalish tezliklarini bilsak e'tiborga olishimiz kerak bo'lgan narsa bor edi avvalgi darsda ham aytib o'tdik p ga siljishni p radianga siljish ni hisobga olish kerak bo'ladi ya'ni biz maksimumni kutib turgan paytimizda ya'ni mana hozir maksimumlik sharti kuzatiladi deyotganimizda pi radianga siljishga to'g'ri kelib qolsa to'lqinlardan biri unda minimumga o'tib qoladi ya'ni almashadi va aksincha hozir ikkita to'lqin bir biri bilan uchrashib bir birini susaytiradi deb o'ylab turgan hisoblab turgan paytimizda agar to'lqinlardan biri pi ga siljishi kerak bo'lib qolsa unda minimum maksimumga aylanib qoladi mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak va bundan avvalgi sahifada ko'rib o'tganimiz agar yorug'lik to'lqinlarini vakuumda yoki havoda tarqalib kelyapti desak unda vakuum yoki havoning sindirish ko'rsatkichi yoki optik zichligini birga teng deb olaveramiz mana bu n larning o'rniga ya'ni birinchi muhitning sindirish ko'rsatkichining o'rniga birni qo'yib ketaveramiz shunda faqatgina ikkinchi muhitning sindirish ko'rsatkichi rol o'ynaydi demak havo uchun havo uchun ba'zan vakuum uchun ham ya'ni ikkalasi aslida bir xil bo'ladi sindirish ko'rsatkich n havo n vakuum yoki optik zichlik deymiz birga teng bo'ladi